Bu dünyada her bir zat o'z rizqini yeydilar. Folga ishonma, ammo folsiz yurma deydilar. Bir fol bunda yoniga kelibdi bir jonona, dilidagi gaplarin aytibdi u pinxona. Aytib bering qismatim, meni nelar kutyapti? Nega erga tegmasdan yoshim o'tib ketyapti? Folbin ayol sekin olib uning qo'llarin sirli duolar o'qib ochibdi baxt yo'llarini. Bo'ldi, bo'ldi endi ketaver, sen ham turmush qurasan. Va'da beraman senga 5ta farzand ko'rasan. Bu gaplardan jonona xursand bo'lib ketibdi, suyingancha folbinga 20 ming hadiya etibdi. Shunday qilib oradan yillar o'tib kelmagan yana folbin yoniga qaytib kelibdi go'zal. Bir paytlar siz menga bir va'da bergandingiz, turmushga chiqib 5 farzand ko'rasan degandingiz. Ha, ha shunday degan edim, seni qilib xotirjam nima bo'ldi aylanay, tug'madingmi haliyam? Yo'q, tug'dim. 5 bolaga egaman. Faqat ayting opajon, qachon turmush quraman degan ekan go'zal qizcha. Onajonlarimiz, ayollarimiz, sog'sin, hazilchilarimiz, faqat sizlar uchun bo'ladi.